Yurtdoshlar, uchastkacha 2 sotiladi, sirot chinni sotiladi. 8 sotidan iboratdagi qiziqlar telefon nomerlarini yozib beramiz. Aloqaga chiqishlar uchun sirot chinni sotiladi. Olmoqchi bo'lganlar tezroq telefon qilasizlar. Islobar ko'chalar kelgan, ko'chalarimiz yaxshi, shahardan yotqizilgan, sevimli hudud. Oldida arqada avtobus bor, shuning uchun aralar ochilgan, suvlar ham bor. Video davom etadi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hamda kanalimiz obunachilari. Bugun mana chek sotilar ekan, bu yer ekan. 8 sotik deyilyapti. Sizlarga hozir sharoitlari bilan tanishtirib o'tamiz. Mana yerimiz shu holatda. Mana shu yerdan 8 sotik. Bunaqasi 8 sotik sotiladi. Ko'rib turibsizlar. Menimcha shu o'rtagacha bo'lsa 8 sotik bo'ladi. Qiziqqanlar, oladiganlar bo'lsa telefon nomerlarini aytib o'tamiz. 88lik 164 0860 raqamlariga bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Bir qator yozib ham qo'yamiz. Sharoitlari stolbalar o'rnatilgan, to'kilar kelgan, hozir ko'rsataman ko'chaga chiqqanda ko'chalarga asfalt bo'lmagan, lekin shag'allar yotkizilib, shebenlar yotkizilgan. Qishda ham, yozda ham bemalol changimaydi, loy bo'lmaydi. Yursa bo'ladi mana bu yergacha. Mana shu dompa. Dompa ham mana shu 8 sot ichida qarashli. Mana bu tomonda ham ariq bor mana. Ariqlarni ko'rib turibsizlar. Qo'ni qo'shnilari zo'r. Bemalol kelib, chiqishib yashasa bo'ladi. Manzil Andijon viloyati Bo'ston tumanida. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini telefonda bemalol kelishiladi. Telefon qilib, telefon nomerlarini yana yozib qo'yaman. O'sha nomerga aloqaga chiqib, bemalol kelishiladi telefon narxi. Varianti bormi yo naqqa sotiladimi? Naqqa sotilsa qancha, variantga sotilsa qancha? Dokument ishlarida muammo yo'q ekan. Dokumentlari joyida bitar ekan, xudo xolasa shu narsalar haqida kelishiladi, bemalol aloqaga chiqib gaplashib olishinglar mumkin. Срочный sotiladi, yana aytib o'tay. Срочный pul kerak, срочныйga sotiladi. Mana stolbalar. Mana stolbalarda ko'rdinglar, oldidan ham bu tomonda ham ariq bor, mana suvlar ham bor bu yerda. Mana suv ham qo'yib yotibdi. Har bitta xonadonga, yo'q, har bittaga emas. 5 tadan xonadonga bittadan grant tushirilgan. 5 ta xonadonga bittadan grant tushirilgan. Asfalt bo'lmagan, shebellar yotkizilgan. Ko'chalarda holati yaxshi. Ko'rib turibsizlar. Bemalol telefonga aloqaga chiqishingiz mumkin. Срочный sotiladi. Срочный pul zarur. Oladiganlar tezroq aloqaga chiqib olasizlar.